Qasam qildi, bo'ri qasam qildi. Shuni ham tushirib oldingizmi? Shuni ham tushirib olibdi. Nimani? Ey, ey, olov bosgingiz ay. To'rtta kasal yaxshilab. Nima solaymi ekan? Qattiq gurung qilingizlar. Ko'chalar suv bo'lib ketdi. Lag'monga birga Demaydigan edi, juda suv ketdi. Bu havasaki edi. Yana 4 kasal, 4 kishi kirdi, 4 ta kasal. Ey, olib kasal olib kel, kel. Lag'manni qayerda olyapti lag'manni? Olib kel. Yaxshilab. Mana bunaqa qilibdi. Qo'shmurat. Men Ey, artistlar bo'ldi. Siz olib boring. Ikkita ushoq olib boringlar, 4 ta. Momoy qanaqa qildingizlar? Yaxshilab Odamni boshi o'tdi. Powerni ko'rsatdingiz. Ministrga ham san Powerni ko'rsatingiz. Power ko'rinsin. Powerni ko'rsatingiz. Power ko'rsating, power, power. Tushing, tushing, tushing. Pastga ko'taring, pastga ko'taring. Arqavlak, hey. Arqavlak qayerga? Ha, ha. Qayerga Ha, tomga olib boringlar. berlarkanmi? Ha. 4 kasal. Sen ham shu yoqqa? Men balanga olib boray. Ey, hozir shu yoqqa olib boring. Balanga olib boraylik. Mana bu yoqqa olib boraman balandga. Menga cho'mich bergin, cho'mich. Qo'qsin bilan şey. Men bu yoqqa o'ting, bu yoqqa, bo'ri. Saklaychi. Bu yoqqa o'ting, kasalxonaga. Bo'lmasa olmaysiz bo'lmasa. Mana sen men. Yemang, yaqinlashing. Bo'lsa bo'pti qaynatamiz. Ha, ikki kasal tomga olib boringlar. Qanday bo'ldi? Yo'q, ey, yalan qolma. Video nima? Bizga bormayman, kutaman men endi. Ey, odam tashlamadan beratinlar. Apa? Ya apa? Apa? Siz qayerga borasiz? Ashg'alangni uyga. Ha, shu kattaga Elmira. Uy bilan. Arshna. Boboyim kattam hammasiga bo'ri. Yaxshilab ikkita kasal bizdan tomga olib boringlar. Baribir qaramaga ko'rinmaydi. Ko'rinadi, nima ko'rinmaydi? Menga ko'rinsa, значит ko'ringani. O'sha tog'amiz yo'q, Ey, kasalar ham tushib qoldi bu. Ha, bittadan. Go'sht bor, go'sht bor. Ha, gapir. Ha? Kimmi? Ha, bo'ladi, bo'ldi. Qo'limizni mushlab kallasiga ham oparamiz. Mansabni o'zgartirib yubordik, gapirsak. Samovarchilikdan karchika tozalagan yo'qololmas. O'zlaringiz bo'lammi? Uni keyingi to'ylarga ham hisob-kitob qo'yamiz-da. Ne bo'lyapti? Ha, aka, bu yoqqa ham aka. Siz turibsiz joyingizda. Buni bu yoqqa yey. Bu yoqqa kim bo'ladi? Lekin tishgacha ko'rindi shqalla. Qo'lni tishgacha jaltillab turibdi. Shuning uchun sal. Ey, pana qilmang. Oching endi. Oching. Ey, zo'r. Jog'imda ko'rma. Tuzi qanday ekan? Ey, tuzini ham gapiravering uni. Tuzini, tuzini. Ama bu chiqadi. Yaxshi, gapirib turingizlar.